Salom Vodilim YouTube kanali obunachilari. Barchangizga kun xayrli kelsin. Ko'rib turganingizdek bugun sizlar bilan birgalikda Bo'ston tomondamiz. Ya'ni 18-maktab tomon stadionida 9-may xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan tadbir o'tkazilmoqda bu yerda hozir. Shundan oldin sizlar bilan yaqindan tadbir haqida tanishib o'tamiz. Tayyorgarlik endi boshlandi bu yerda hozir. Albatta stullar joylanib tomoshabinlar uchun orqaga pardalar to'sildi. Va Yursin akamiz endi instrumentlarni olib kelib o'rnatish harakatida, xudo xohlasa. Sizlar bilan bugun shu yerda tadbirni kuzatamiz. Do'stlar, bizdan yiroqlashmanglar. Imkon qadar yangiliklarni olib chiqishga harakat qilamiz. Avval bizda, keyin boshqalarda degandek. Mana Bo'ston bolalar uchun mana bunday o'yingohlarni ham tashkillashtirilgan. Har qanday sportsmen do'stlarimiz uchun. Mana DJ deb baqiryapti Yusin akamiz. Qarshingizda ko'rib turganingizdek. Mana qarshimizda Komsomon cho'qqisi va hamda Xontaxta deb atalmish. Yoshlik davrimizda albatta ushbu tog'larda o'ynab katta bo'lganmiz barchamiz. Qayerda dahshat. Albatta eng chiroyli joylar Bo'stonda desak adashmaymiz. Bulutli osmonimizga ko'z tegmasin. Mana repetitsiya jarayonida mana. Nima qilib tiriklikmi-ya? Tikillar bilan biz mana ketyapmiz. Mana obunachilarimiz Bo'stonda ayollari mana shunday aktiv tadbirlarga chin ko'ngildan yondashib qatnashishadi. Shavkatbek akamiz mana bosh rollarda har doimgidek. Har qanday detallarga e'tibor berishyapti aziz do'stlar, mana chamadondan tortib kiyimlargacha mana. Tog'a sizga nima olib keldim? Keling, to'g'ib keldim, bag'a nima qilgan? Mana kiyvalar. Kelpil olib keldim. Mana kiyim. Mana kiyim kechalarga ham izlanib topib kelishib. Xotira va qadrlash kuniga mana xotiralab, qadrlab va kiyimlarga ham e'tibor berishyapti. Bu otaxon mehmon. Yo YouTube'ga. Mana Shukat akam o'zi ishni boshlab qo'yib qochib yuribdi mana. Ya kasbni yechib kiyuradi. Ay, to'xta, voda. Kiyintirib jarayonni olyapti. Ko'rgan odam bu nevarasini kiyib kiyyapti. Ya o'sha davrda shunaqa kiyim kiygan u. Do'ppini to'zlikka qovalamiz, to'g'ri. Mana. Endi sal bunda o'sha zamonning nimasiga moslashadi. Bo'lmasam kostyumni kiyitiramiz. Kostyum o'shani yechamiz. Mana do'stlar, sizlar tayyorgarlik jarayonini ko'ryapsizlar hozir. Hali oldinda zo'r, bundan ham zo'r sahnalar kutmoqda. Hozir mani ro'mol o'rayapsizlar-ku. Birinchi sahnada bu ketmaydi lekin. Boshlarda do'ppi, o'zbekcha milliy. Rossiyadan kelibdi, keyin buni pul anatdan o'rab kelibdi. Kuzatishda davom etamiz do'stlar. To'qni turaveramiz, to'qni. Turaveradi. Topishadi agar tuflisiz tufli ham topishadi. Thank you.
boşlandı. Kuruş! Kuruş boşlandı! Kuruş! Coğrafya aktif olan arkadaşı yaptı. Boşlanıp ağlamadan nara çaktık. Hani ekran orta joydamız var, sahne orta. Mana bu yerda grechkalar qatorlab qo'yishibdi. Albatta urush davrida grechka tarqatilgan ekan. Ma'lumotlarga qaraganda Moskva ostonalarida jang qilgan Rashidov Sharofman. Dun qilich kılıçını kolumdan koymayayman şeç, nombatin kilibdir. Kırı bor, yürekçe kasasının taşkın narkı bor. Kılıçım kakırım sen, yavge bol. Ana odam yığılıştı boşladı bana. Albatta maktab o'quvchilari faol qatnashyapti. Har qanday tadbirga doim qatnashib kelishgan ustozlarga kattakon rahmat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli mehmonlar. Xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan tantanali tadbir ishtirokchilari. Assalomu alaykum. Bugungi tinch hayotimiz uchun umr bahorini, kuch-quvvatini baxshida etib, yovga qarshi mislsiz jasorat bilan kurashib, g'alaba qozongan otaxon va onaxon vorislar. Biz o'z oldimizga mamlakatimizda 3-chi Renessans poydevorini barpo etishdik. Ulug' maqsadni qo'ygan ekanmiz. Buning uchun bizga yangi xorazmiylar, beruniylar, ibn sinolar, ulug' beklar, navoiy va boburlarni tarbiyalab beradigan muhit va sharoitlarni yaratishimiz kerak degan so'zlari har birimizning
yuragimizda aks sado beradi. Ulug' maqsadlar sari ruhlantiradi. Tanti, sabr qanoatli va mehnatkash xalqimiz bilan birga ulug' maqsadlarni belgilab marrani baland olmoqdamiz. Bu ulug' maqsadlar bizni 3-yilki Renessans poydevorini qurish yo'lida birlashtiradi. Hurmatli aziz mehmonlar, bugungi xotira va qadrlash kuni tadbirimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Come on, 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 come on
Bugün büyük galibiyetimizga 78 yıl oldu. Bundan 80 yıllar oldun endigina 18 yaşka tolgan yigit kızlar urushga safarbar etildi. Jang maydonlaridan omon qaytgan jangchilarimiz bugün 90 dan oshib 100 bilan yuzlashmoqdalar. Boringizga shukr. Biz sizni boyligimiz deymiz. Omon bo'linglar. Shoir qo'y gul u gullarni eslatma menga deganidek. U yillarni eslash og'ir bo'lsa ham, bugungi tinch hayotimizni qadriga yetish, uni yosh avlodga o'qitish uchun ham qo'shiq, she'r, hikoya, romanlar, kinofilmlar orqali o'sha davrini, o'sha mutlish urush davrini va uning qahramonlarini yod olamiz. 41 yil. Havo harorati 39 daraja iliq. Qadrli mehnatkashlar, barchangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Jimji, jon qis to'lqinlar, qisqiradi bilmay tinimni. Kiylagan oy, sehrgar dilbar, solib qo'yding yodimga kimni? Yaxshi yigitda ter yuragi bor. U sevsa hech qachon yonmas yashirin. Sevging to'g'risida o'zing ochding so'z. Ey ko'zi qop-qora, so'zlari shirin. Uzoq men axtardim, ammo o'zimdan bir kuch topolmadim sevgidan ustun. Men seni sevaman, sehrgar yigit. Butun borlig'im bilan men senga maftun. Yeni yanında
Kahraman, senin yanında kılıç var, senin yanında yürgen, senin yanında kahraman, mutsuz halkı koyuyor. Hayattan yaptığın tümanıda, kuz ilhamas el ormanıda, zor ülkenin kaynak kanıda, hüküm sürer sefer berber kal, kolinge, kural al. Yursa eğer damırda kanin, aziz bolsa bir burda nanin, kirek bolsa namus vicdanin, bolsen yigit, bolsen hangi çal, kolinge, kural al. G'azab qilichida ilm qahri bor, g'azab qilichining keskin zahri bor, yurakka qasosning toshqin narxi bor, qilichim qahrimsan, yovga bo'lgin yov. Men oddiy askar Sulton Jo'raman, naborchiman, Maksim yo'ldoshim, sachdim yovga o'lim o'tini. Ah, qonli yil men qilgan ishimdan jon pulim yo'q, mening yo'ldoshim. Men Ali Muxlom shuhrat taqallusi bilan ijod qilganman. Gul tutding qo'limga, mar xaloskorim. Gulingni qo'limdan tashlamam aslo. Hujumda gulingni tutib yuqori oldinga chaparman, go'yo yalovdor. Nomimni so'rading, aytdim batafsil. Unutman deding, ey Ukrayin qizi. Ehtimol yodingdan o'tgach qancha yil tush kabi ismimning yo'qolar izi. Men Bobayev Mamarasulman. Ot chopganda mardlar qorasi, gumburladi tog'lar darasi. Zor taşladı faşist yarası, aşırmasman onu tağından. Bayrağını tutup varaman, tulparında uçup varaman, zafarlarını küçük varaman, umidim var nikah duyundan.
ketaver. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimovning farmoyishiga binoan vatan ozodligi va mustaqilligi uchun jon fido etgan bobolarimiz xotirasi xotirasini abadiylashtirib, bugun ham er yurtimiz farovonligini yuksaltirishga, yoshlarni tarbiyalashga hissa qo'shayotgan faxriylarni hurmatim joyiga qo'yish maqsadida 9 may xotira va qadrlash kuni keng nishonlanmoqda. Ular minglab, balki million edilar. Yashashga tug'ilgan inson edilar, shirinjon edilar, iymon edilar, hali ushalmagan armon edilar. Nogoh changal urib dahshatli balo. Ularni shu kunga yetti mubtalo, sirti xub asli yaltiroq, sochdi g'azabim, yog'iz va yuho. Vatan uchun jonin bergan jigarlarim, qullik uchun jonin bergan jigarlarim, xoinlarni itdan qirgan jigarlarim, unutmaydi nomingizni ona vatan, volidangiz farzandimdan roziman deb rizoligin aytar sizga shonayib, ey Boburjon, ey Ulug'bek, ey Alisher, nomingizni unutmaydi ona vatan. Ortingizdan o'zbek degan millat qoldi, O'zbekiston degan ulug' davlat qoldi, sizdan meros jasorat va shiddat qoldi, sizni aslo unutmaydi ona vatan. Siz tufayli uyim tinchdir baxtim omon, siz tufayli kunlar kelar dorilamon, ey G'afurjon, ey Mahmudjon, ey Elamon, unutmaydi unutmaydi nomingizni vatan. Sadoqatni joylab sizdiringizga, belbog' baylab shijoatdan beringizga, ko'kragingiz qalqon bo'ldi eringizga, sizni abad unutmaydi ona vatan. Toki o'zbek O'zbekiston dunyoda bor, sizlar ilohlar faxr va iftixor, ey qahramon, ey ma'rifjon, ey sayyor, unutmaydi nomingizni ona vatan. Haqqingizga duo aytar Temur bobo, duo aytar Tomaretdek qutlug' momo, duo aytar qoningizni ichgan giyoh, unutmaydi nomingizni ona vatan. Endi sizga alpomishlar yo'ldosh yor, endi sizga abadiyat aytar Aliyor, ey Yunusbek Abduhalil, ey Doniyor, unutmaydi nomingizni ona vatan. Vatan uchun shahid ketgan jigarlarim, or nomusin baland tutgan jigarlarim, abadiyat sari ketgan jigarlarim, unutmaydi nomingizni ona vatan. Urush noming o'tsin jahondan, hamon bitmas sen solgan alam, sen tufayli ko'p xonadonda ota nonli buyuk shodlikdan, yo'lding yurak ota baxtini, juda murg'ak yuraklarimdan, yaxshi ham bor shunday vatani, dalda bo'ldi yuraklarimga, ota bo'lib soldim men yo'lga, ona bo'lib mehrimga oldim, mana yurtga o'g'il o'stirgan, bir davlatman boy bo'lib qoldim. Motamsaro ona ko'zlari mishdor, farzandi diydora porlagan chiroq, mangu olov yalar uchmagan uchoq, yuragida armon ko'ksa yaradov, motamsaro ona dardlaring unut, qayg'ular tark etsin qaboqlaringni, bugun duo bilan eslar elu yurt, sening shahid ketgan qarog'laringni, motamsaro ona tirik o'g'loning, o'lmaydi kim yurtga fido etsa jon, yurtim tinchlik bilan o'tsin har oning, xotira muqaddas azizdir inson. Xotira bor ekan tirikdir millat, tirikdir iftixor, tirikdir g'urur, xotira elni haq etuvchi qudrat, xotira ertani yorituvchi nur, hatto maysaning ham xotirasi bor, maysa xotirasi nurga intilmoq, ko'karsa ikkiga bo'lib tashlaydi, yo'lning ustida tursa hatto tog', tog' quyosh osmonda porlab turarkan, osmonday mangusan ey ona xalqim, har bir fojiaga, har bir sharafga baho bermoqqa ham yolg'iz sen ham. Minglab er yigitlar qonli janglarda vatan ozodligi yo'lida mardlarcha halok bo'ldi, lekin ularning mardligi, vataniga bo'lgan sadoqati sabab mana shunday osuda hayotda yashash baxtiga egamiz. Я с тобой, я с тобой, я с тобой.
Kuyoshday mehribon vataning onang, zaminday vazmin u mehnatkash mushkil, istagan narsangni tayyorlaguvchi haq bor, otang bor.
Batını tabrik uchun tuman xalq demokratik partiyasi kengashi raisi Mayram opa Sobirovaga hamda tuman ma'naviyat bo'limi boshlig'i Feruzaxon Omonovaga beramiz. Marhamat opalar, tabrik uchun. Assalomu alaykum, hurmatli bo'stonlik onaxonlar, otaxonlar, aziz mahalladoshlar, tumandoshlar. Mana orziqib bir hayajon bilan tomosha qildik bo'stonliklarning mahoratini, farzandlarimizning qanchalik qobiliyatliligini. Muhtaram prezidentimiz bejizga o'qituvchilarni majburiy mehnatdan ozod qilinglar. Ular bolalarga ta'lim tarbiya berishsin, o'zlarining ishlarini qilsin deb bejiz aytmagan ekanlar. Mana o'sha so'zlarining mahsulotini bugun mana shu sahnada bolajonlarimiz orqali o'zimiz ko'zimiz bilan guvohi bo'ldik. Borlaringga shukr. Mana shu Bo'ston mahallasiga Shukratjon sizga, Sadoqatxon, Qodir aka, 18-chi maktab jamoasiga, mana shu mahallaning faollariga, oqil ayollariga, faxriylarimizga, hammalariga bugungi tadbir uchun chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Borlaringga shukr. Chunki vata ta'sirlanib o'tirdik, xafa bo'lib yig'ladigan holatlarni ko'rib, quvondigan, bolalarni chiqishidan quvongan bo'lsak, onaxonlarimiz bizni onalarimiz esimizga solishdi. Ichak ko'z yoshi ham to'kdik. Bunaqa narsa hamma joyda bo'lgani yo'q, lekin bo'stonliklarda shunaqa bir qobiliyat bor. Ular aktyor izlari uchun bir ajoyib insonlar yashayapti. Men qachon bo'stonga tadbirga chiqsam shu so'zni takror va takror aytaman. Bo'stonliklarga gap yo'q. Qolaversa bugungi tadbirga chiroyli shukuh bag'ishlagan 26-chi musiqa maktabi bolajonlarga Erkin Oyboshligidagi qizlarimizga, jajja bolajonlarimizga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mana ertalabdan shu qaf yuruz ekanlarimiz juda ko'p joylarda tadbirlarda yuribmiz. Lekin bugungisi mana bo'stonligisi boshqacha bo'ldi. Bir takrorlanmas bir tarixiy narsalardan chiqdilaring, borlaringga shukr. Feruzaxon, so'zlaringizni gapirib o'tgansizki, biz mana shu partiyamiz bugun ochiqotaga kirdik. Ulug' Vatan urushi qatnashchilari tumanimizda ushta qolgan ekan, ularni xabar olib keldik. Lekin bizni partiyamizni faollari bor ichimizda. Bizni partiyamiz otaxon partiya bilasizlar. Baribir bu xotira va qadrlash, e'zozlash bayrami. Faxriylarimizni e'zozlashimiz kerak. Arzimas bo'lsa ham sovg'a olib kelganmiz. Feruzaxon, so'zlari gapirib bo'lgansan, yo berib ko'raylikmi? Beraveramiz. Deputat qutlovi Ortiqboy ota Jo'rayev. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, Xalq demokratik partiyasi deputatlik fraksiyasi nomidan sizni 9 may va xotira qadrlash kuni munosabati bilan tabriklash baxtiga muyassar bo'lganligimdan baxtliman. Siz kabi halol va vijdonli el yurt koriga yaraydigan insonlar borligi barchani ruhlantiradi. Sizdek fidoyi, jonkuyar insonlar doimo safimizda bo'lishligini Allohdan so'rab qolamiz. Sizga doimo sog'lik va omonlik tilayman. Eng avvalo oilangiz, farzandlaringiz baxtiga doimo sog'omon bo'ling. Hurmat va ehtirom bilan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Dilbar Rahmatovna Mamajonova. Assalomu alaykum.
Nimaga faqat insan ishlarida? Onamni nisa deyman men. Boringa shukr. Vadimilar ortida hali qog'ad ishatdi. Faxrimiz Ortiq bir ota Jo'rayevga so'z beramiz tabrik uchun. Assalomu alaykum azizlar. Bugun hozirgina bu maydonxon aytganlarimdek Bo'stonda katta yaxshi tantana. Bu mahal bu tadbirda rayon bo'yicha hamma mahalladan bo'ladi aytilgan edi. Shu tadbirda rayon tadbiri desam hech xato bo'lmaydi. Chunki Bo'stonliklar shunaqa. Vadil Navro'z o'tkazganda hokimiyat kichikka qo'yar ekan. O'tkazdik. O'shansingari rayondiki desa ham bo'laveradi. Bugun ulug' kun, ertaga ulug' kun. Chunki xotirlash va qadrlash kuni. Hali prezidentimiz farmoni juda to'g'ri aytdilar. Liyara g'alaba kuniydi. 9-chi may g'alaba kuniydi. Endi g'alaba kuni deganda go'yo bu bayram urush qatnashchilari, urush ulug'larini bayram degan fikrga borilib, endi bu yo'q. Endi bayram emas, bu qadr, xotira va qadrlash kuni. Xotira nima o'zi? Qadrlash kuni. Xotira hammamizda ota-onamiz bor, akalarimiz bor. Shularni bir kara eslasak, shularni bir kara yod olsak, shularga haqiga bir yaxshi fikrlarni aytib, qurbonlarni shular bo'lsak, o'sha xotira bo'ladi. Qadrlash nima? Qadrlash nima o'zini misol qilib aytaveraman, xato bo'lmaysizlar. Bizga o'xshagan, bizni yoshimizda, bizdan ulug'lar, otaxonlar, onaxonlar bir bor qadri tuzimisiz deb qo'yish, bu qadrlash hisoblanadi. O'shanchidan bugungi Bo'stonda nimasi ham xotira kunga bag'ishlanyapti, ham qadrlash kuniga bag'ishlanyapti. Men chiqqanimdan foydalanib biroz narsani aytmoqchimanki, ertaga xudo xohlasa hammalaringiz dasturxonga atrofida o'tirib dasturxon atrofida o'tirib hammamiz ham ota-onalarimiz bo'lgan, aka-ukalarimiz bo'lgan, opa-singillarimiz bo'lgan. Sizlarga bitta osh qildirasizlar omili. Ertaga albatta bitta osh qildirasizlar. Osh yog'ini quymasdan quyib turib, bitta o'tkirlarga haqiga tilovat qilib, keyin lekin oshni pishirishga maqsad qilmoqchiman. Men osh qilasizlar deganim bo'lsa, oshni atrofida o'tirganingizda kimlar bor edi uyimizda, ilgari xonadonimizda? Hozir kimlar bor? Ular qay ketdi edilar? Shuni dasturxon atrofidagi farzandlarimizga, o'g'il qizlarimizga, o'g'illarimizga aytilsa, maslahatga muvofiq bo'ladi. Shuni keyingi siz bilan bizga ham eslaydigan bolalar o'shalari bo'ladi. Men buni aytishimdan maqsad, bitta joyda xotoda turibmiz. Shu xotoni uzatayotgan odamdan bu aka necha yoshga kiruvdilar desam, bilmayman deb, endi o'g'il aytyapti. Bilmayman, necha yoshlari deb, qancha edi shekilli deydi. Bu nima bu? Bu o'sha ota-onani o'tganlar haqida, ota-onalar haqidagi fikrni o'sha onadonda kam bo'lganligi. Shu tez-tez esga tutilsa, tez-tez e'tiborga berib, e'tibor qilinsa, o'shalar tug'ilgan kunidan to
vafatıya kadar hamasını bilirdim. Şunun içinden ettiğe şunaka kılınsa, Kıda kılınsa masrafı mahsuz olurdu. İkincisi, hayvan kıttı. Şunak verirler. İnanla gelin bugün öğrendirip koyuyorlar. Avala, avala adı cenge, Rüşeli Zerabike, Ustanlilerge, Andar Rekatlarına. İsimge kildi. Hani, Ustan'da şu ulu vatan Rüşeli'ye kimler kitken? Kimler kildi? Aşırı orumlu kala bulardılar. İnvalidiler, Rüşe invalid bulki geldiler. Orumlu mezureken bağırdılar. Rus'ta bunu inovaz bulki geldiler. Ama şu, şimdi olsa geldiler bir islat kurulsa mahkumasını yaptılar. İkincisi, ama şu hayatta, şu vakitte, şu doğrulaman zamanlarına girişte mahalle aksakallarımız rolü mahalle tekette bu geldi. Şimdi sizler, yol bilesiler, bilgisiler, Dişe Mamacan'ı bir gün adam bulardı. Dişe Mamacan'ı. Bostan'da uzun yıl mahalleye asakallı kılıp öz mehnetlerini mahalle halkı gidiyor yine. İkincisi, Lugatan Rüşin Valilerden Nizam Atacanak'a bağırdılar. Orumbev Nazareken'e ettim. Anasılar şu uruçta canlarını fida kılıp siz bilen düzgün anasını diye yara dönüyorlardı. Arka okuluşken. Oysa hale ettim, uşa davullarda hale anıvatı top kendini taşırdı ki uruç için. Uruç kalabanız için, kalabanız için. Uşa vakti işleyen yüze küp adamlar kalabanı karşı uruçta başı uruçtan taş kalıp ağlatıyan Alaban tanıdık ki bizde çoktu insanlar kışkı. Mokunarken bağırdılar. Zakir'i mokunarken bağırdılar. Boyda değil, ilgeçeken bağırdılar. Şunlar, hani şu sizinle bizde, hani şu dekülleri bizde, kuruşumuzu, yani internet yaratıcı. Cindetin alakalı çokam yapıldım. Bu şansı uzun sorayım ben. Hamlelerde sıfat salamatlık, tınçlik. Tınçlik, sıfat salamatlik. Oralarınızda, meyveler çevrelerinizde orzu kalasının kuruşunu isteyim ama. Hamlelerde sağ buluyorlar, salamat buluyorlar. Geniş vaktiyen, lakım. Hemen sağ salamat bulup, dur bir canı bulup, bulup ilahim bir vurmamızı kuruş, nasip kısmını bulardık. Hangi dörtte bu telefonun yanına Çalas korktu. Fatih Ahan ben, esim geçirdik, geçirdik, geldim. Şu, dışkı yürüdüm. Oturun, oturun, oturun. Kışlak özelliği de zor işleyen insanlarımız var. Marayli Yuhan Canak'a, Hayrullah'a bir gün Zeyir, Ahra Canak'a, Akbar'ın. Bana şeyler şu zamanlarımızda yetişik, uzunların münasip hisselerini koşuşken uçalara. Aşık Rahmanlı Ergeşek'in bağırdılar. Şu Bostan'da şuna kadar koğuşturardılar her bir işte. Aytardılar ki bu mahallede iş bu. Şunlar hani şimdi koğuştu çünkü organizasyon. Kim Rahman Hazreti'nin bağırdılar. Ooo tüvede oturardılar. Bir mecliste her şambilikli asıl işi vardı, şambilikli asıl işi vardı. Bunun sebebi Şandılıydı aşıya gelenken ki Cinebinde oyun koyun kılışarım, içkili kılışarım yani şuna kadar. Meclisler, meclis ben ki
kelgusi haftadan boshlab shandili yo'l do'konda klubda majlisda desam Rahmon hoji akam oqsoqollar o'rnilaridan turib ey yuri naqa dema bo'stonliklarda ishini bitkizayotgan shandilichilar shandida yuradiganlar shuning uchun xafa bo'lsang ham aytaman bo'stonda shandili to'xtamaydi deganlar shularni hammasi men Ali Joda mana nega qoyil qolganman hamma ishni bo'stonda shandili yigitlar qiladi shuning uchun to'xtamaydi mana o'shalar ham ishlagan bo'lsa o'zi uchun ishlamagan bola chaqasi uchun mahalla kuyi uchun ishlagan shuning uchun o'tganlarimizni arvohlari shod bo'lsin sog'lomlar tiriklari deylik umrlari uzoq bo'lsin nima niyatlarim bo'lsa maqsadlariga yetsin qodirjon sizga juda katta rahmat jamoangizga katta rahmat hamisha elni yurtni xizmatida bo'lasiz xudo xohlasa kam bo'lmaysizlar xudo xohlasa rahmat Otabek og'a siz bizni ustozimizsiz doim biz sizdan motivatsiya olamiz sizni maslahatlaringizga xudo xohlasa quloq tutib ishlashga harakat qilamiz rahmat bugungi tadbirga vaqtlaringizni qimmatli vaqtlaringizni ayamasdan kelganlaringiz uchun ishtirokchilar mehmonlar sizlarga ham rahmat mana doim bizni yonimizda turib mana shu tadbirlarimizda ishtirok etadigan mahallamizni xotin-qizlarini barcha-barchalariga tuman poliklinikasi patronaj hamshiralarimizga bizni jonli devorlarimiz sizlarni hammalaringizga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz hamisha sog' bo'linglar shunaqa tinchlik davrimiz bardavom bo'lsin tinchlik sog'lik bo'lsa albatta ko'ngillarga mana shunaqa tomoshalar to'ylar albatta ko'ngillarga singadi rahmat kelganlaringiz uchun sog' bo'linglar mana aziz do'stlar bugungi tadbirimiz yakunlandi har doimgidek Yursinali akamiz yonimizda qalay o'tdi endi xalq ko'rsin keyin aytsa natijasini hozir qanaqa o'tganini bilmaymiz hozir sezilmayapti rahmat eldi sizga ham sog' bo'linglar mana aziz do'stlar aktrisa bo'stonni mana aktrisalari mana qatorasiga turishibdi bularga ham kattakon rahmat o'zinglarni ehtiyot qilasizlar bizdan yiroqlashmanglar Vodilim YouTube kanali faqat sizlar uchun tasvirlarni ulashishda davom etadi hozircha xayr do'stlar